6 iyun hayit munosabati bilan подписчик larimiz uchun zo'r aksiya. Bizga kim подписка bo'lgan подписчик larimizga quyidagi Elite Amerika vaflilarini 180 ming so'mdan beramiz. Hadya sifatida esa arpa nonini qo'shib beriladi. Agar tekinga olish xohlasangiz, bizaga подписка bo'lishingiz kerak Telegram, Instagramimizga. Undan tashqari mana shu videoni отметка qilishingiz kerak va o'zingiz yaqin do'stlaringizga yuborishingiz kerak, kommentariya yozishingiz kerak. Kimni kommentariyasi eng ko'p layk qilgan insonga 5 ta o'rin beramiz, 5 kishi bo'ladi. Eng ko'p yiqqan inson birinchi o'rin oladi. O'sha insonga 3 ta коробка beramiz. Ikkinchi o'ringa esa ikkita коробка, uchinchi o'ringa esa bitta коробка, to'rtinchi o'ringa topinglarchi nima? Albatta, beli bukilmagan yangi 1000 so'mlik bir пачка, ya'ni 100 ming so'm beramiz. Beshinchi o'ringa esa albatta ularni xafa qilmaymiz. Beshinchi o'ringa 10 dona arpa nonini hadya qilamiz. Tez shu videoga tanishlaringizga yuboring, отметка qiling, kommentariya yozing. 6 iyun kuni прямой efir qilamiz. Kechki 21:00 da boshlanadi, Xudo xohlasa, g'oliblarni aniqlaymiz. Viloyatdagilar esa, g'oliblar bo'ladigan bo'lsa, viloyatlarga yuborib yuboramiz. Toshkent shahridagilar esa kelib olib ketishingiz mumkin sovg'angizni. Bizlarni kuzatishda davom etinglar, biz aytgan ishlarni bajaringlar, g'olib bo'linglar. Xudo xohlasa, 6 iyun kuni sizlar bilan ko'rishib, diydor ko'rishamiz prямой efirda, to'g'ridan to'g'ri efirda sizlar bilan gaplashamiz, g'oliblarni aniqlaymiz. Bizlarni kuzatishda davom etinglar.